Assalomu alaykum, hurmatli e'tiborlovchilar. Bugun siz bilan biz algoritm o'zi nima mavzusini ko'rib chiqamiz. Shukrgacha ko'rdim, ko'p kishi algoritmlar bo'yicha qiynalishadi. Shuning uchun algoritmlar bo'yicha bir dars bir emas, bir necha dars tashkil qilishga qaror qildim. Ko'rib chiqamiz, algoritm o'zi nima? Algoritm berilgan natijaga erishish uchun qilinishi kerak bo'lgan aniq ko'rsatmalar ketma-ketligi. Algoritm keng ma'noda faqat kompyuterga oid atama bo'lmay, balki unda berilgan ko'rsatmalarni bajara oluvchi har qanday narsaga oiddir. Bu nima degani? Bu degani, algoritm faqat dasturlashda ishlatilmaydi degani. Demak, algoritm keng ma'noda qo'llanilar ekan. Keling, masalan, osh pishirish misolini ko'rib chiqamiz. Birinchi guruchni yuvib oladi, keyin go'shtni to'g'rab oladi, keyin shu qatar boshqa bir oshga ketadigan masalliqlarni tayyorlab oladi va qozon tayyorlanadi, qozonga ichiga solinadi ular va tayyor osh. Demak, bu mana shu bir qozon oshga yetish uchun bir necha qator, bir necha bosqichli jarayonlar amalga oshiriladi. O'sha bosqich algoritm deyiladi. Algoritmning kelib chiqishi. Algoritm so'zi al-Xorazmiy nomining lotincha talaffuzidan kelib chiqqan bo'lib, Muhammad Musa al-Xorazmiyning 10-10 asrda yaratilgan qo'llanmasida keltirilgan o'nlik sanoq sistemasida arifmetik amallarni bajarish qoidalari soddaligi tufayli Yevropada ham o'nlik sanoq sistemasi qo'llanishga turtki bo'ldi. Bu qoidalar tarjimasida har bir qoida al-Xorazmiy aytadiki deb boshlangan va bora bora talaffuz tufayli algoritm tarzida ifodalanib kelgan. Buni juda chuqur ham bilish shart emas algoritmni o'rganish uchun. Bu shunchaki tarix sifatida endi qo'shimcha qilib aytib ketdim. Hop. Algoritmning asosiy xossalari bor. Xossalar birma bir ko'rib chiqamiz hozir. Birinchi xossa cheklilik, ya'ni algoritmni chekli sondagi oddiy ko'rsatmalar ketma-ketligi shaklida ifodalash mumkin. Bu degani nima degani? Demak, algoritm bo'lgandan keyin uning cheki bo'lishi kerak. Bu oxirida tamom degan belgisi bo'lishi kerak degani. Hop, ikkinchi xossa tushunarlilik, ya'ni ijrochiga tavsiya etilayotgan ko'rsatmalar uning uchun tushunarli bo'lishi shart. Aks holda ijrochi oddiy amalni ham bajara olmay qolishi mumkin. Demak, algoritmdan yana bir maqsad uni tushunarli qilish ekan. Uchinchisi aniqlik, ya'ni ijrochiga berilayotgan ko'rsatmalar aniq mazmunda bo'lishi lozim hamda faqat algoritmda ko'rsatilgan tartibda bajarilishi shart. Bu degani aniq bo'lishi kerak. Hop, keyingisi to'rtinchisi ommaviylik, ya'ni bir algoritm mazmuniga ko'ra bir turdagi masalalarning barchasi uchun yaroqli bo'lishi lozim. Bu nima degani? Bu degani bitta algoritm, bitta masalaga bitta algoritm o'ylab topdingiz. O'sha algoritm xuddi shu mazmundagi, xuddi shu turdagi masalaga, har qanday masalaga to'g'ri keladigan bo'lishi kerak. Masalan, uchburchakning yuzini topish algoritmi uchburchak qanday bo'lishidan qat'iy nazar uning yuzini hisoblayveradi. Keyingisi natijaviylik, ya'ni har bir algoritm chekli sondagi qadamlardan so'ng albatta natija berishi lozim. Natija bermasa algoritmdan nima foyda? Hop. Vazifa olamiz. Siz o'zining yoqasida turibsiz va uni kesib o'tishingiz kerak. Ushbu yo'lni kesib o'tish uchun algoritm tuzing. Shu algoritmni oddiy algoritm ba'zi bu nimaga berdim bu savolni? Algoritmni asosini, algoritm nimaligini o'zingiz ham bir his qilish uchun mana shu masalani bir ishlab ko'ring. Bilaman, kommentariyaga yozish qiyin bo'lsa, man bu manzilga videoni tayyorlab qoldirib qo'yaman. Shu bot orqali javob yo'llashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.